Yani jarayonda şu Marg'ilon kurguda toxtab, o'shandagi bir yo'l belgilari, boshqa texnik vositalarni o'rganib turgan paytimiz, mana Muzaffarjon shu Moskvich avtomashinasi kelib qoldi. To'g'risi, avtomashinalar ozgina bir tashqi ko'rinishi yaxshi emas ekan-da. Xodimlarga bir buni bir to'xtatib tekshiringlar-chi, bir xat hujjati joyidami deb to'xtatsin, Muzaffar chiqib keldi. Endi mayli endi xudodan-da. Buni bunaqa sharoitda ko'rib ishonmadim avtomashina haydashiga. Shomada o'tiring oldimga bir mashina haydayman dedi. Keyin borib aylantirib keldim mana. Keyin buni hujjatni tekshirishga uyat bo'ldi, mayli qarimiz Muzaffar dedim. Bir buzarsanga bir ichki ishlar vazirligidan mana shu ichki ishlar vazirligi nomidan shu butun GAIN nomidan sanga bir sovg'a qilaylik. Keyin kelajakda biz o'zimiz qo'llab-quvvatlab yuraylik, ya'ni mana mana ikkita farzandi bor ekan. Shu ro'zg'orni tebratib turgan ekan shu ahvolda. Sog' insonlar bu ishni qilmaydi-da. Ayrim birlar uyalmasdan borib yordam so'raydi, boshqa qiladi. Lekin Muzaffar nogiron bo'lishiga qaramasdan shu baribir tirikchilik qilib, bir harakat qilib, hayotga qiziqib, rizqi nasibasini ko'chada topib yurgan ekan. Halol, eng muhimi halol topib yurgan ekan-da. Shuning uchun men ichki ishlar vazirimizga, vazirimiz o'rinbosari, hozirda Farg'ona viloyatida prezident davlat maslahatchisining o'rinbosari Dodir Baxtiyorovich Qodirovga axborot berdim-da. Shunaqa yordam bermoqchi edim, ruxsat bersangiz. Endi yana nima ish qila olasan desam, boshqa qo'limga ish kelmaydi, shu mashina deyman. Endi Moskvich mashinani bir ahvoli yaxshi emas ekan, shu yuk tashib boshqa qilib shu Marg'ilon, Farg'onada yoki shu hududda yuraman. Shu mashina bersa yaxshi bo'ladi, boshqara olasan desa boshqara olaman dedi. Shunga buni Milliy bankda, qaysi bankda qildik? Anor bank. Anor bankdan значит kredit rasmiylashtirdik. Ya'ni birlamchi to'lovni o'zimiz to'ladik. Birlamchimiz endi oyma-oy pul to'lab turish kerak. U ham to'lamaysizlar. Mana bugundan boshlab mana Rahmonov Muzaffar Muzaffarjon Muhammadali o'g'li mana Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasini yo'l posboni lavozimiga olindi. Yo'l posboni lavozimiga olindi. Buni oylik beriladi. Shu oylikdan Damas pulini bir 3 yil davomida to'lab turadi. Alloh qo'llasin sizlarni. Bu Damas'ni topgan pulni ro'zg'orga olib kelar kelin. Kelishdimi, kelinizni otinimi? Rohatlar. Rohatlar. Qani o'g'lim? Mana pulim. Mana ruxsat bersanglar, mana shu tantana ravishda mana shu guvohnomasini topshirsak Muzaffarjon. Rahmat. Mana bu Damas va avtomashinasi hujjati. Otaxon sizga topshiraman o'zingizga buni. Mana avtomashinani kelibdi, mana tantana ravishda topshiramiz kelibdi. Rahmat. Rahmat. Shunaqa avvalambor muhtaram yurtboshimizni oboradiga mana oqlama siyosati orqali mana barcha mana shu biz ichki ishlar xodimi bo'lamiz, prokuratura xodimi bo'lamiz, boshqa xizmat xodimi bo'lamizmi shu xalq xizmatchisizdi. Rahmat. Zar xalq boqadi, to'g'risi. Ularni Alloh qo'llasin. Biroq biz tashkilotda ishlamaymiz, zavodda ishlamaymiz, bu narsa ishlab chiqarmaymiz.